Har bitta ko'ngilning hikoyasi bor. Boshlangan har yo'lning nihoyasi bor. Nur borki soya bor derlar azaldan. Yilt etgan chiroqning parvonasi bor. Umring daftarini ochib ko'r qani. Bir marta niqobing yechib ko'r qani. Joningni tinch qo'ygin nafsingdan bir kun yoki bir lahzaga kechib ko'r qani. Aytganing o'zingga qaytganda chida, uvol qilding uvol tutganda chida, yiqilsa qo'lidan tutmaganlaring endi qaddin tutib yutganda chida. Yaxshi gapga chiqar ilon inidan, qilichlar chiqmasdan turar qinidan, birov aybini yop aybing yopilib, osonroq o'tasan sirot yo'lidan. Jahlingu nafsingni so'ziga kirma, yaxshilik qilmasang yomonlik qilma. Ota onang bo'lsa bas, boylarga qilma havas. Shu ikkisi chin boylik, ortiqchasi kerakmas. Bo'lsa jufti haloling, uyda kutgan ayoling, xiyonatga ketmasin, pok saqlab yur xayoling. Uying bo'lsa boshingda, orzu qilma koshona. Boylik baxt keltirmas, sho'r bo'lmasin peshona. Agar bo'lsa farzanding, chin do'sti chin yorlar bor. Farzandu jigarbanding, bir tirnoqqa zorlar bor. Bu dunyoni yelkaga ortib olib bo'lmagay, Alloh nasib etmasa tortib olib bo'lmagay. Taqdiringga rozi bo'l, chunki erta gumondir sening oddiy hayoting, eh kimlarga armondir. Unutma bu dunyoda kim g'aribdir, kimdir xon. Barcha inson odamzod kelib ketar bir mer. Tomog'ingda tursa birovning haqqi, o'lishdan qo'rq. Mazlumni bekorga yig'latding endi kulishdan qo'rq. O'yla inson, omonat jon, shamdek so'nishdan qo'rq. Sirni sotma, tuhmat otma, sharmanda xor bo'lishdan qo'rq. Hasad shayton, nafsing yomon unga imkon berishdan qo'rq. Yuzing oydek to'lib tursin, so'zing qandush shakar bo'lsin, davralarda noxush mehmon bo'lishdan qo'rq. Xiyonatga jazo bisyor, minnatchiga kim xaridor, tinib tinchib qolgan bozor bo'lishdan qo'rq. Qaytsa bir kun xatolaring, nopok qilgan savdolaring, chil-chil singan dunyolaring ko'rishdan qo'rq. Har bir tirik jonning hikoyasida o'lim sharbatini totmog'i bordir. Yozilgan umrining nihoyasida tuproqqa do'st bo'lib yotmog'i bordir. Gunohu savoblar uchrashgan chog'i sirot ko'prigidan o'tmog'i bordir. Yaxshi amallardan ko'karsa bog'i, gunohlar yoqadan tutmog'i bordir. Dard chekkanda bilar ekansan, jon degani rostdan omonat. Qo'rqitarkan shunda dilingni, kechga qolib ketgan ibodat. Sahar kutib ko'zda yosh bilan, olishib dard bag'ri tosh bilan, ishing bo'lmay qolarkan hatto, do'sti yoring qarindosh bilan. Nogoh ruhum uchsa samoga, amol to'lgan bo'lsa xatoga, azob berar faqat bir savol, nima deyman borsam xudoga. Salomatlik sultonlik ekan, qolgani nafs, qolgani xato. Xassa jonim sajdada uzil, aldamasin o'tkinchi dunyo. Iltimos jon chiqma tanamdan, uzr so'rab olay egamdan. Muhabbatning bog'iga bulbul bo'lgin, gul bo'lgin. Yaxshilar yaxshi eslab o'tadigan yo'l bo'lgin. Zog'i to'la bog'lardan qadri baland cho'l bo'lu, bu dunyoda dushmaning nafsinga qul bo'lmagin. Nuri to'la ko'zlaringni asraginu qadrin bil, qalbingga quloq sol, nasihatin quloqqa il. Yosh umringni yoziga bo'lmayin desang qotil, bu dunyoda dushmaning nafsinga qul bo'lmagin. Umring karvonini do'st, manzilini qil tayin. Yillar o'tib imkoning tugab borar kun sayin.
Bir kun o'lim shamoli essin desang xo'p mayin. Bu dunyoda dushmaning nafsinga qul bo'lmagin.